assalomu alaykum bolalar bu videoda labirintni ikkinchi qismini qilamiz o'tgan qismda biz mana e, mushukni chichqonni oldiga orqaga yuruvdik mana orqgaorqaga chapga oldiga orqaga oa xullas bu videoda esa biz sahnani labirint sahnasini chizamiz xoh nimadan internetdan ko'chirsnlar mumkin ko'chirishinglar mumkin lekin men chizaman tayoqchani olamiz va bu yoqdan bunaqasiga hoir mana bunaqasiga shunday to'g'ri chizamiz mana bo'ldi endi mana bu yerdants bu yerdan manaqasiga chizamiz chunki sichqonchamiz xohlasa u yerdan ketishi mumkin xohlasa tepadan endi bu yerdan bunaqasiga u tomonga o'tkazamiz va bu yerdan esa u tomonga o'tkazamiz va pastdan mana pastga burdik shundak va bu yerdan shud bo'lamiz va yangi sprak tanlaymiz oziq ovqat to'rt tanlasanglar bo'ladi takon boshqa oziq ovqatlar ham bor lekin men to'rt tanladim endi shuni 80 qilamiz 80 mana sakson sg'irmikan yo'q pasaytirishimiz kerak Aha. 60 mana 60. zo'r chiqdi endi chuchqonchaga kirib mana men tayyorlab bo'lganman kodni mana agar agar mana qora rangimiza urilsa bunni olib turamizk'atich mana agar qora rangga urilsa u bizni mana bu yerda shunaqa tochka chizishni esimdan chiqaribman fonga kiramiz yana mana aylana ichi yashil e, ichi oppoq tashqarisi esa yashil mana вo shunday va bu yerda o'ttiz yetadi va chizamiz maa вот так mana bo'ldi kodga kiramiz mana chuchqonchamizga kirdik va man mana x yrikga o'tishini anaqa qilamiz boshga qo'yamiz chunki yashil bayroq bosilganda shu yerda paydo bo'ladi ana shuning uchun yashil bayroqni bosdik va mana tepaga mana maabulik bulik shu mana lekin men tako bilan qilmoqchi edim lekin endi hozir mana nyam nyam mana kodni yozishinglar mumkin mana mana shu kod hozir va nihoyat biz bu videoda biz sichqonchani qanday qilib oldinga orqaga bu o'tgan video bo'ludi endi bu videoda esa labirintda sahnasini chizib va tortni qo'shdik va sichqonchaga ham um, juha nima desam bo'ladi jucha koni qo'shdik xayr do'stlar kanalga obuna um, bo'ling va layk qo'ying agar yuzta like shu videodan yuzta like bo'lsa pinpon o'yinini qilib beraman sizlarga xayr